internet trollari tarmoqning barcha burchagiga bekinib oladi. O'ta radikal g'oyalarni ishlatadi va fikrlarini fakt deydi. Onlayn bahsni nazoratiga olish uchun shaxsiyatga hujum qiladi. Siyosiy debatlar vaqti bu taktika muloqotni izdan chiqaradi. Ayrimlar trollardan himoyalanish uchun jiddiy masalalarda gapirishni to'xtatib qo'yadi. Yana bir taktika shaxsiy va kasbiy tahqirlash bilan hujum. Bu kabi xiraliklar odamlarni post yozishdan qaytaradi yo internetdan uzoqlashtiradi. Trollarni nafrat sochishdan to'xtatish qiyin, biroq ularning ta'sirini kamaytirish mumkin. Trollar e'tibordan oziqlanadi. Ularni boshqarishning zo'r yo'li trollar yozgan postlarni ignore qilish. Agar befarq bo'la olmasangiz, ilova sozlamasidan bloklang. Yana o'zgalarni trollayotganlar ustidan shikoyat qilish mumkin. Siz bahsga kirishmasangiz, trollar jahlga minadi. Ekspertlar bu paytda xushmuomala bo'lish kerak deydi. Balki bu narsa trollarni biroz baxtli qilar.